Assalomu alaykum, bizni kuzatib boruvchi aziz obunachilar. Hozir mana taxta olib keldik opa. Xursandmisiz? Assalomu alaykum, bizni kuzatayotganlar. Yaxshimisizlar? Kunlaring xayrli o'tsin. Ishlaringga omad tilayman. Men xursand bo'lmay, kim xursand bo'lsin, qaranglar. Bu anotagada opa qarang, qalin 4.2 ga 14 ekanda. 4.2 ga 14. Donasini 160 ming dirlar, 150 mingdan beraman ukalarga. Alloh rozi bo'lsin. Biz orqali shu bolalarni o'ylagancha Alloh rozi bo'lsin. Bu insonlardan. Shunday. Taxtalarimiz kelgan, buni ustiga keyin qo'shimcha nima olib keldim opa? Movirlat bo'lsa, mana buncha. Birdaniga bunisini ham olib keldim. Buni ham birdan mana qilib ketamiz. Qoqib ketamiz, kerak birdaniga bo'ldi bundan ham. 30 ta taxta, 6 ta movirlat olib keldim, 6 metrlik. Nasib bu loy uchun vaqt-vaqtidan yaxshisidan olib keldim. Narikilar shifirtaga o'tib shifirtaga edi. Olib shu bizga undan oldin 8 olib keldim. Olmuş 8 ta taxta olib keldim. Rikalar olib keldim. Baba ancha-muncha narsa qo'ramiz biz. Hurmat. Bizni qo'llab-quvvatlayotganlar uchun sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Yetmay qolsa yana murojaat qilaveramiz-ku baribir. Iloji yo'q. Qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Hammalaringga rahmat. Bizni kuzatib borgan barcha obunachilar, Alloh hammamizdan rozi bo'lsin. Qilgan ehsonlaring mana joyiga ishlatamiz. Olib kelib, o'z-o'zim ham yaxshi narsa qo'yaylik, ertaga hammamizga rahmat aytsin degan maqsadga joyiga ishlatamiz opa. Joyi Ehsonning joyi, lekin Rustamjon shu katta yigit bo'lsa ham shu yana xarajat qilib uy qilmasin. Sizlar shuni qo'llaganlarni his qilib, kimlargadir sizlarda yordam bersin. Zo'r bo'lsa, bu bola ham zo'r bo'lib ketadi inshaalloh. Va hech kim otasi bo'lmasin, boraligi qolmasin. Faqatgina ehsonparvar yigit bo'lsin, yaxshilikka qiladigan inson bo'lsin. Shunday o'zini ham munosib va o'rtog'asi va mana shular uchun ehsonchilardan bo'laman. Xudo xohlasa. Inshaalloh. Kuzatib boringlar, bundan keyingi jarayonimiz shu yana qiziq bo'lib boraveradi, ko'rsatib boramiz videomiz davomida. Bizni kuzatishda bizni kuzatasiz, Akmaljonning peshonasiga like urasiz, komment yozib, oddiy bizda nima deydi, yomon gapirsa ham biz shunchaki kulib turamiz. Alloh aytmasa sizlar yozmaysizlar. Sizni tushunamiz. Like deb bosaveramiz. Ko'rsa davom etinglar. Qormang aytmaydi, hormat qilsangiz. Salomat bo'ling aka. Sog'lari yaxshimi? Siz hormang demasangiz, hormang degan odam yo'q, sizdan boshqa. Bu mahallani qilyapsiz. Boramiz, hasharga kelamiz. Inshaalloh endi hamma narsa kelib qo'llab-quvvatlaysizlar. Nima deydi, yordamga deydimi? Hasharga kelasizlar yordam qilishga kamizga. Akmaljon, siz oldingizga bir problema bilan kelyapti. Ha, nima bo'ldi? Qizim bo'lyapti. Uyga bormasam bo'lmas ekan. Chunki hali kechgacha 1-2-3 soat bor, lekin men ketaman. To'g'risi. Bo'lmasa, men kuzatib turganlar bilan. Bizni kuzatib turganlarga xayr deymiz, ertagacha deymiz. Inshaalloh ozroq ishlarim chiqib qolibdi, shunga borib ko'maklashmasam, buni o'zim bilasizki, hammasi o'zimga. Shunday. O'shaning uchun hammaga sog'. Opamga ham qiyin. Bir o'zlari oldin kunbayga vaqa ishlab turarlar. Yana sherga Akmaljon bilan yelka-melka bo'lib chiqdim. Oxirigacha birga qilay deb keta olmayaptilar. Yo'q, ishlaringizga ham borolmayapsiz, o'zim bilaman. Nechta telefonlar bo'libdi, отказ berib turibdilar. Shu ishni boshlaganmiz, ishni oxiriga yetkazishimiz kerak deb turibdilar. Opa, Alloh sizdan rozi bo'lsin.
Shuncha qo'llab-quvvatlab turgancha rahmat. Ertagacha erta xudo xohlasa ko'rishamiz. Bugun bor ozroq ishlarimni qilsam yaxshi bo'ladi. Bemalol ishlaringizni qiling. Bizda nasib bo'lsa nasib hozir taxtalar ko'rsa olib keldi. Ko'z ko'zim bilan ko'rmasam ko'nglim to'lmayapti. Lekin Akmaljonga ishonaman, lekin bari ko'zim ko'rib, moqlab. Xursand bo'lib ishlayapti. Bugun mana hozir keldik, ustalarimiz ham ertaga deyapti. Bu yerdagi ishlarni Akmaljon o'zi bir ikkita bola bilan qilaveradi. Mehnatga ishyorlik uchun men qaytaman, ham bitta ishim bor. Shu ishlarimni. Nima? Ishlaringizni bitkazib ertaga Ertalab inshaalloh ko'rishamiz. Sog' bo'linglar. hurmatli obunachilar, bizni kuzatishga davom etinglar. Biz hali ishlaymiz. Men ishlayman xullas. Siz opa mayli qo'ying. Yaxshi bo'ling. Sog' bo'linglar, rahmat. Hurmatli obunachilar, xullas oz-moz ishladim. Keyin ertaga ustalarga mexpeh simpim kerak bo'ldi, bor magazinga borib simpim mexpehlar olib keldim. Undan keyin oz-moz ish qildimda, endi men ham uyga qaytaman, chunki aytganimdek o'zim ish boshlolmayman. Ustalar bilan gaplashdim, usta bolalar ertaga o'zimiz qilamiz aka. Siz qilib o'tirmang degandi. Shunga masalaga ishonimda o'zim boshlamadim. Agar ular aka siz boshlayvering, ba'g'ini biz davom etamiz deganga men boshlamoqchi edim. Ustalar erta 3-4 kishi kelib, aka o'zimiz boshlaymiz. Siz xavotir olmang. Siz bizga kerakli mablag'ni yetkazib bering, bo'ldi deydi. Men endi asta-asta uyga qaytaman deman, soatam 5:30 bo'ldi. Uyga harakat qilyapman. Ertangi videolarga uchrashguncha xayr aka-ukalar. Like, podpiskani ayamanglar, iltimos kommentariyani yozinglar. Bitta videoni ko'rdinglarmi, sразу like bosinglar, iltimos aka-ukalar. Sizlardan like, podpiska kutamiz. Kartalarimizga e'tibor bo'lmanglar, bitta romning pulini, bitta eshikni pulini, shu qancha shu rom uyiga xizmat qilsa sizlarga savob tegib turadi aka-ukalar. Kartalarimizga befarq bo'lmaysa degan bitamiz. Kam-kamdan biz ham qo'llab-quvvatlab turinglar aka-ukalar. Bugun kechga soat 10 ga efirimiz bor. Efirimizga uchrashguncha xayr deb qolaman. Hammalaringga rahmat. O'zingizga ehtiyot qilinglar.